Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlarga Woolen Hub, ya'ni pentesting va axloqli hakkerlikni o'rganayotganlar uchun maxsus yaratilgan bir saytni ko'rib chiqamiz. Undan oldin siz like va podpisatsiyani bosishni esdan chiqarmang. Bo'lmasa biz boshladik. Demak, saytimizning nomi woolenhub.com. Woolen Hub nima degani o'zi? Birinchi ko'rib chiqadigan bo'lsak, ya'ni vulnerable by decision, ya'ni qasddan zaiflashtirilgan tizimlar katalogi desak bo'ladi. Bu yerda ko'plab turli mashinalar bor. Siz bu mashinalarda o'z virtual mashinangizga yuklab tizimini buzib kirsangiz bo'ladi. Ya'ni bular barchasi o'qish uchun, ya'ni o'rganish uchun qilib chiqilgan. Ya'ni bu yerda yuzlab mashinalar joylashtirilgan. Bulardan pentesting bo'yicha, metasploit bo'yicha har qanday turli mashinalar bor. Ya'ni siz bu bo'yicha poysiqda ko'rishingiz mumkin. Pentesting. Mana laboratoriyalari va mashinalari bor. Siz bu yerda misol uchun pentesting birinchisi bo'yicha ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bu yerda nimalar deyilyapti? Ya'ni u mashinamizning nomi, qachon chiqarilganligi va muallifi, seriyasi. Siz buni ikki xil turda yuklab olishingiz mumkin. OVA faylni va bu faylni yuklab olishingiz mumkin. Siz OVA faylni yuklab olganingiz yaxshiroq. Ya'ni buni yuklashni bosganingizdan keyin bemalol ochiladi. Ustiga bosib, o'zingizning virtual mashinangizga ishga tushirib, Kali Linux o'sha tizimingiz orqali, ya'ni Linux tizimi orqali bemalol buzib kirsangiz bo'ladi. Keyin bu yerda har qanday qiyinchilik darajalari bor, ya'ni easy, medium, hard. O'shalar bo'yicha ham ishlab chiqsangiz bo'ladi. Bu yerda juda ko'plab virtual mashinalar bor. Xo'p, virtual mashinalar joyi, xo'p, yordam bo'yicha tez-tez so'raladigan savollarni berishingiz mumkin. Agarda mana qiyinchiliklari bo'yicha ko'rsangiz bo'ladi. Oson, juda oson, o'rta, qattiq va juda qiyin ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Ya'ni bu mashinalardagi mana very easy, medium, ya'ni ular qaysi turlari bo'yicha ham yozilgan. Misol uchun juda osonda qo'pol kuch ishlatib, ya'ni brute forcing qilib qilishingiz mumkin. SQL inyeksiyalari, osonda buyruq inyeksiyalari, fayl uploadlar, hashlar yordamida yoki XSS bo'yicha har qanday turlari bo'yicha qilib chiqilgan, ya'ni darajalarga berilib. Resurslarni ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni har qanday virtual mashinalar bo'yicha resurslar hammasini bu yerda joylashtirilgan. O'zini kitoblari bo'yicha ham berilgan. Keyin sayt haqida to'liq ma'lumot berilgan. Saytni tarixi, qanday boshlangan, shular bo'yicha ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Bu mashinalarni yuklab olganingizdan keyin siz o'zingizning Linux tizimingiz orqali bemalol buzib kirsangiz bo'ladi. Ya'ni skannerlaysiz, zaifligini topasiz, o'sha zaifligi orqali exploit qilasiz. Har qanday turlari bo'yicha buzib kirasiz va mashinalarning ichida, ya'ni root huquqini olishingiz kerak bo'ladi ko'pincha, yoki o'sha root huquqini olgandan keyin har bitta mashinaning ichida flaglari joylashtirilgan bo'ladi. Ya'ni user txt yoki root txtni topishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni shu bo'yicha siz mashinani to'liq yechgan bo'lasiz. Keyin bu sayt qonuniymi? Ya'ni biz mashinalarni buzib kiryapmiz, ya'ni tizimlarni buzib kiryapmiz deyishlaringiz mumkin. Bu sayt 100% qonuniy. Ya'ni mana shu kiber xavfsizlikni o'rganish uchun o'zi ishlab chiqilgan. Sizda qachon noqonuniy bo'ladi? Siz haqiqiy tizimlarga yoki haqiqiy mashinalarga buzib kirsangizgina sizga qonunan chora qo'llanilishi mumkin. Bular esa o'zlari tayyor zaifliklar yaratilib, tayyor mana shu xatoliklar orqali siz tizimni buzib o'rgansangiz bo'ladi. Bular nima uchun kerak deysiz? Ya'ni yaxshi pentester bo'laman va ethical hacker bo'laman deganlar uchun juda yaxshi sayt hisoblanadi. Keyin biz OCCP sertifikati yoki OCCP Plus sertifikatini olishimizda ham juda qo'l keladi, yoki SEN sertifikatlarni olishimizda yordam beradi. Ya'ni real mashinalarni siz buzib kirishingiz mumkin bo'ladi.
ikkita virtual mashinani yuklashga bosgandik, ya'ni ikkalasi ham yuklab bo'libdi. Misol uchun mana ustiga bossangiz, sizni virtual mashinangizni ichida yo'naltiradi va siz uni ishga tushirishingiz mumkin bo'ladi. Ishga tushgandan keyin siz o'z Kali Linux tizimingizda bemalol buzib kirib, o'rganishingiz kerak bo'ladi. Waln Hub bo'yicha ham tanishib chiqdik. Keyingi videolarda o'zim bitta mashinani ishlab, sizlarga ko'rsatib beraman. Barchalaringizga xayr.